Yangi O'zbekiston har bir sohada ham siyosiy, ham iqtisodiy, ham ta'lim yo'nalishida tez sur'atlarda rivojlanib borayotgan demokratik respublika. Bugunda 3-chi renessans bunyodkorlarini tarbiyalashda ta'lim tizimiga katta e'tibor qaralmoqdaki, natijada o'qiyman deguvchi yigit-qizlar salmoq ortib boryapti. Biz bugungi ko'rsatuvimizda Toshkent kimyo texnologiya instituti bilan yaqindan tanishamiz. Biz ham g'ururlanamiz, mag'rurlanamiz, chunki bizning institutimiz O'zbekiston davlati mustaqilligi bilan tengdosh. Mustaqillikka tengdosh Toshkent kimyo texnologiya instituti o'tgan davr ichida ko'plab xalq xo'jaligining barcha sohalarini yetuk kadrlar bilan ta'minlashda katta xizmat qilib kelmoqda. Shu jumladan o'tgan davr ichida kimyo, oziq-ovqat, neft, gaz, qurilish materiallari va iqtisodiyotning barcha tarmoqlariga yuqori malakali muhandis-texnologlar ta'lim yo'nalishlari bo'yicha ko'plab bakalavr va 30 ga yaqin mutaxassislik bo'yicha yuzlab magistrlar tayyorlab berdi. Biz asosiy qayta ishlash texnologiyalarga, ya'ni bugungi kunda O'zbekiston Respublikasining iqtisodiyotiga real sektorlariga mutaxassislar tayyorlashda yetakchi oliy ta'lim muassasalaridan biridir. Institut tarkibida 5 ta fakultet, 2 ta o'quv uslubiy markaz, 26 ta kafedra, ixtisoslashtirilgan litsey, 12 ta ilmiy tadqiqot laboratoriyalari va kimyogar ilmiy texnologik bog'i faoliyat yuritmoqda. Biz dastavval suhbatimizni neft va gazni qayta ishlash kimyoviy texnologiyalar kafedrasidan boshlaymiz. Bu haqida bizga to'liqroq ma'lumotni ushbu kafedra mudiri beradi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizda bakalavriaturada 3 ta ta'lim yo'nalishi va magistraturada 3 ta mutaxassisligimiz mavjud bo'lib, hozirgi kunda kafedramizda 1000dan ortiq talabalar tahsil olib kelmoqda. Oxirgi yillarda kafedramizda juda ham katta o'zgarish bo'ldi, ayniqsa bu laboratoriya jihozlari bilan ta'minlanishi. Hozirgi kunda so'nggi 6 yil ichida kafedramizda 28dan ortiq laboratoriya jihozlari bilan jihozlandi. Bu Amerika, Yaponiya, Rossiya hamda Xitoy davlat hamda Germaniya davlatlaridan olib kelgan laboratoriya jihozlarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Talabalar asosan bu yerda neft va neft mahsulotlarini tarkibini o'rganish. Albatta, hozirgi kunda korxonalarimizga borganda talabalar laboratoriya mavjud korxonalarda u yerda to'g'ridan-to'g'ri zamonaviy qurilmalarda ishlab ketish ko'nikmasiga ega bo'ladi. Neft va gazni qayta ishlash sohasida kafedrani qo'shayotgan hissasi qanchalik? Ha, albatta, hozirgi kunda oxirgi sizga bir statistikani aytishimiz mumkin. Muhtaram prezidentimiz 2021 yil dekabr oyida JTL O'zbekistonga ochilishi tashrif davomlarida korxona ochildi. U yerda hozirgi kunda Toshkent kimyo texnologiya institutini bitiruvchilari ishlab kelmoqda. Umumiy jihatdan oladigan bo'lsak, bitiruvchilarni 100% oladigan bo'lsak, 20% Toshkent kimyo texnologiya instituti bitiruvchilar bo'ladi. Demak, 200 ga yaqin talabalarimiz hozirgi kunda o'z faoliyatini JTL O'zbekistonda faoliyatini olib boryapti. Bu o'zidan o'zi shuni ko'rsatadiki, demak, tayyorlayotgan kadrlarimizni shu korxona, zamonaviy korxonada ishlab kelayotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Har bitta kafedrani o'zini strategiyasi bor. Hammamiz bilamizki, top 1000 tagiga kirgan universitetlar bor. O'shalar bilan, demak, aloqalarni yanada ham chuqurroq yo'lga qo'yish maqsadida Amerika Qo'shma Shtatlarining Texas universiteti bilan hozir hamkorlik amalga oshirish yo'lga qo'yilyapti. Top 1000 tagiga kirgan universitetlar bilan hamkorlik qilish natijasida ularni tajribasini o'zimizga olish. Akademik mobillik degan harakat bor. Bu, demak, talabalarni o'zaro xorijiy universitetlar bilan almashinuvi. Bu taraflama hozirgi kunda kafedramizda bir necha bizda malaka bor. Bu taraflama magistrlarimiz Polshaning Silezia texnologiya universitetidagi bitta semestrga borib o'qib kelishyapti. Biz bilamizki, mamlakatimizda har bir sohaga katta e'tibor qaratilyapti va shulardan biri o'sha ta'lim sohasiga ham. Bu yo'nalishda talabalarimiz bugungi kunga qadar qanday yutuqlarga erishdilar? Talabalarimizga juda ham katta imkoniyatlar berilgan. Misol uchun, mana hozir prezidentimizning qarori bilan har bitta institutga alohida prezident stipendiyanti nomzodi berilgan. Bu jihatda ham kafedramizda bu yil 4-chi kurs talabamiz prezident stipendiyasi sohibi bo'ldi. 12 ta akademik, 20dan ortiq professor, 40dan ortiq fan doktorlari va 138 nafar fan nomzodlari tayyorlanib, so'nggi yillarda ilm-fan, ta'lim, texnologiyalar rivojiga berilayotgan katta e'tibor natijasida ko'rsatkichlar natijadorligi
ortib bormoqda. O'tgan davr mobaynida respublika miqyosida nafaqat O'rta Osiyo, balki jahon mehnat bozoriga raqobatbardosh, zamonaviy bilimlarga ega bo'lgan sifatli kadrlar tayyorlashni o'z oldiga ustuvor vazifa qilib olgan. Ushbu yo'nalishda neft va gazni qayta ishlash kimyoviy texnologiyasi kafedrasi ham neft mahsulotlarini tahlil qilish faoliyatini olib bormoqda. Biz ijodiy guruhimiz bilan jarayon bilan yaqindan tanishdik. Hozirda bizlarga namunalar olib kelingan, ya'ni neft va neft mahsulotlarini, demak, turli xil fizik kimyoviy xususiyatlarini aniqlab berish bo'yicha hozir bizlar amalga oshirayotgan ishlarimiz, demak, bu birinchi uskunamizni ko'rishingiz mumkin. Bu uskunamizda neft va neft mahsulotlarini xiralanish, o'quvchanligini yo'qotish va qotish haroratlarini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Albatta, bu darajama daraja aniqlab boriladi. Albatta. Bu birinchi 45 gradusgacha qizdirib olib, keyin u sovutishni boshlaydi va minus haroratgacha, minus 86 gradusgacha sovutib berish qobiliyatiga ega. Bu markazimizda biz neft va neft mahsulotlarini turli xil fizik kimyoviy xususiyatlarini aniqlab beramiz. Bizda 30 ga yaqin fizik kimyoviy xususiyatlarini aniqlash imkoniyati bor. Bu laboratoriyamizda ilmiy izlanuvchilar ishlashadi, magistrantlar ishlashadi va talabalar laboratoriya ishlarida mana shu uskunalarni foydalangan holatda o'tkazishadi. Ayni soha bo'yicha bugunda o'sha malaka oshirish sohalarida qanday o'zgarishlar bor? Hozirgi vaqtda yurtimiz tomonidan, o'sha davlatimiz tomonidan barcha o'sha ilmiy izlanuvchilarga katta sharoitlar yaratilmoqda. Ya'ni ilmiy stajirovkalarga yuborish, malakasini oshirish, o'sha doktoranturaga o'qishga yuborish. Bundan tashqari, o'zim ham o'tgan yili el yurt umidi jamg'armasi tomonidan matematika, biologiya, kimyo yo'nalishlarida tanlov bo'lib o'tdi. Mana shu tanlovni birinchi tanlovida g'olibi bo'ldim. Bubkin nomidagi neft va gaz universitetiga 2 oylik malaka oshirish kursi bo'yicha ketdim va yaqinda keldim o'zim. U yerda juda ham ko'p tajriba orttirdim. Ya'ni neft va gaz sohasi bo'lganligi uchun bizning soha aynan o'sha ularning laboratoriyasida ularni tadqiqot usullarini, metodikalarini olib keldim va o'zimizda shu yerda laboratoriyada joriy qilmoqdamiz. Bundan tashqari oliygohda 5 muhim tashabbus doirasida sport musobaqalari ham yo'lga qo'yilgan. Shuni alohida ta'kidlash joizki, institutda iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash va ularni rag'batlantirishga alohida e'tibor qaratilgan. Yuqori ko'rsatkichlar bilan tahsil olayotgan talabalar prezident stipendiyasi, Mirzo Ulug'bek hamda Beruniy nomidagi davlat stipendiyalari sohibi bo'lishmoqda. Shu o'quv yilida men O'zbekiston Respublikasi prezidenti davlat stipendiyasi sohibasi bo'ldim. Ustozlarim yordamida kompozitsion sorbentlar bilan tabiiy hamda ikkilamchi gazlar tarkibidan oltin gugurt birikmalarini tozalash texnologiyasini takomillashtirish mavzusi bo'yicha ilmiy tadqiqotlar ishlari olib bordik. 15 dan ortiq ilmiy maqolalar chop ettirdik. Maqolalarimiz xalqaro ilmiy amaliy anjumanlarda va respublika miqyosida ilmiy amaliy anjumanlarda hamda Scopus bazalarida chop ettirdik. İlk talabalik yillardan mikrobiologiyaga qiziqqanim uchun ilmiy tadqiqot ishlarini boshladim. İlmiy tadqiqot ishlari natijasiga ko'ra 2020 yil Beruniy nomidagi davlat stipendiyasiga sazovor bo'ldim. Shu bilan birga talaba yoshlarni ilmiy faoliyatga jalb qilish, grant tanlovlari va loyihalarda ishtirok etish, boshqa oliy ta'lim va ilmiy tadqiqot muassasalari uchun maqsadli ilmiy kadrlar tayyorlash ishlari ham izchil davom etmoqda. Kafedramizda neft va gaz kimyosi va texnologiyasi ixtisosligi bo'yicha 8ta jami doktorantlar ilmiy tadqiqotlar olib bormoqda. Shundan bitta doktor science ixtisosligi bo'yicha, shundan 7tasi PhD doktorantura, ya'ni tayanch doktorantura ixtisosligi bo'yicha neft gaz kimyosi texnologiyasi ixtisosligida o'zining ilmiy tadqiqotlarini olib bormoqda. Bu bo'yicha yuqori indeksatsiyalarga ega xalqaro bazalarda mavjud Google Scholar, Web of Science, Scopus bazalarida mavjud jurnallarga o'zlarini ilmiy tadqiqotlar natijalarini chop qilib bormoqda. Ushbu oliygohni tamomlagan kadrlar O'z kimyo sanoat davlat aksiyadorlik kompaniyasi, O'z neft gaz aksiyadorlik kompaniyasi, Oziq-ovqat sanoat holding, O'z don mahsulot, O'z qurilish materiallari kompaniyalari va O'rtan gaz kimyo kompleksida yetakchi mutaxassis bo'lib samarali faoliyat olib borishmoqda. Hozirgi kunda oliygoh bir qator rivojlangan mamlakatlarning ko'plab oliy ta'lim va ilmiy muassasalari bilan hamkorlikni yo'lga qo'ygan. Mendeleyev nomidagi Rossiya kimyo texnologiya universiteti
Tambov davlat texnik universiteti, Belarusiya davlat texnologiya universiteti, Chexiya tabiiy fanlar universiteti, Lomonosov nomli Moskva davlat nozik kimyoviy texnologiya universiteti shular jumlasidan. Institutimizning barcha mutaxassislik kafedralarida ilmiy o'quv markazlari tashkil etilgan. Shu jumladan mana shu neft va gazni qayta ishlash kimyoviy texnologiyasi kafedrasida ham demek neft va gazni qayta ishlash mahsulotlarini sertifikatlash bo'yicha ilmiy o'quv markazi tashkil etilgan. Mana shu ilmiy o'quv markazlarini asosiy shu tashkil etilishini maqsadi shundan iboratki, ishlab chiqarish bilan integratsiyalash, ya'ni bugungi kunda ishlab chiqarishda qanday texnologik muammolar bor. Mana shu muammolarni ilmiy jihatdan yechimini topishga intilishadi. Bu narsa albatta mana shu kafedralarda mavjud ilmiy salohiyat, ilmiy tadqiqot laboratoriyalarining mavjudligi, zamonaviy asbob-uskunalarning mavjudligi sababli mana shu bugungi kunda ishlab chiqarish korxonalari bilan hamkorlikda bir qator ishlarni amalga oshirib kelmoqdamiz. Institutimiz bugungi kunda mana shu neft gaz sanoatida klasterli yondashuv bo'yicha bir qator ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Shu jumladan mana demak, Shorton gaz kimyo majmuasining 16 nafar tadqiqotchilari bugungi kunda institutimizni bir qator kafedralarida tadqiqotchi sifatida o'qishga olindi. Bu bo'yicha mana biz dissertatsiya ishlarini bir hamkorlikda olib boryapmiz. Bundan tashqari biz mana shu xalqaro anjuman o'tkazmoqchimizki, bu demak, xalqaro miqyosdagi anjuman neft va gaz sanoatida o'quv ishlab chiqarish klasterli yondashuvda bu innovatsion yondashuv asosida amalga oshirish hisoblanadi. Institutda tahsil olgan mutaxassislar respublikamizning hamda bir qancha MDH davlatlarining ko'plab hukumat tashkilotlarida va ishlab chiqarishning barcha tarmoqlarida mas'uliyatli lavozimlarda samarali faoliyat ko'rsatib kelishmoqda. Biz tayyorlagan kadrlar O'zbekistonimizning yirik-yirik sanoat korxonalari uchun mutaxassis bo'lib yetishadi. Jumladan O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyati tasarrufidagi korxonalar uchun, oziq-ovqat sanoat korxonalari uchun hamda O'zbek neft gaz holding kompaniyasi tasarrufidagi yirik-yirik korxonalar uchun mutaxassislar yetishtirib chiqaramiz. Bugunda institutda O'zbekiston fuqarolari bilan bir qatorda ko'plab xorijiy davlat fuqarolari tahsil olmoqda. Shu jumladan Koreya Respublikasi, Rossiya Federatsiyasi, Qozog'iston, Turkmaniston, Tojikiston, Qirg'iziston davlatlari uchun 30dan ortiq yuqori malakali mutaxassislar tayyorlab berildi. Oliygohda xorijiy davlat fuqarolari tahsil olishlari uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Zamonaviy o'quv laboratoriya xonalari va jihozlari, badiiy hamda ilmiy elektron adabiyotlar bilan ta'minlangan kutubxona, ularni o'qish davrida yashashlari uchun yotoqxona kabi ko'plab qulayliklar yaratilgan. Hech bir rivojlangan mamlakatni kimyo sanoatini, ya'ni rivojlangan kimyo sanoatsiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Ya'ni o'z sohasini yaxshi mutaxassisi bo'lgan kadr o'zini yetarli darajadagi o'rnini topishga yordam beradi. Boy an'analar va innovatsion g'oyalarga ega bo'lgan